Assalamu alaykum, hürmetli talebeler. Bugünkü mavzumuz, üçüncü mavzu bulup, bu layıhalaştırışının teşkili şekli. Yani metal konstruksiyeli yakın umma binanın layıhalaştığı kendi nümelerine etibar görüşümüz gerek. Bana bu mavzuya biraz dostlarım ötemiz. O layıhalaştırış bir ya ki iki basışta becerilerde. Bunu doğrudan doğru bana slaytımıza yapmışız mümkün. Birinci basışta işçi layıha, kayta işlenedigen layıha asasında kuruladigen ve teknik cihetten mürekkep olmayan binalarını kuruşta kullanılardı. O ikinci basışta layıha ve iş hücretleri becerilerdi. Layıhalaş basışta binanın mimarçılığı, arkitekturası kısa tasvirler verilirdi ve kuruluş zararlılığı asaslanırdı. Bu ne demek yani? O bir de birinci basışta demek kayıt işlenen layıha asasında kuruladigen oşa birinci layıhanın etken binamız elbette kurup çıkardı ki kendi layıha asasında asas kılıp alınadı ve onu teknik cihetten mürekkep olmayan tamamlara nimelerden ibaret. O layıha hujjatlarının becerilişi asıl bu birinci, ikinci basışlarımız layıhalaş institutlarda olup barıladı ortalar. Bana bu birinci olup barılışı doğumunda elbette bunu halaslarda kurgansız. Birinci nöbette o şey biran bir bina layıhalaştan aldın bir dergi joy şaraiti kurganladı. Joy şaraiti ege masalda geologik razvedka işleri olup barıladı. Hani keyin çünkü masalda hop, qanaqangi qurilmalar bu yerda qo'llanish kerak degan xulosalar bilan umumiy yechim topiladi. Inshootlarning konstruktiv shakllari aniqlanadi, kerakli elementlar tanlab olinadi. Agarda shu bino qurilishida metal konstruksiyani ishlatish maqsadiga muvofiq bo'lsa, unda tarix va qismlarda asosiy ko'tarib turadigan elementlarning sxemasi keltiriladi. Va shu konstruksiyani ishlab chiqarish qurilish maydoniga transport olib borish imkoniyati ko'rib chiqiladi. Siz bir de kendi üçüncüyüz. Şimdi inşaatların konstruktif şekilleri dediğinde o şey binanın teknolojik cihattan işlep çıkarış taleplerine mas halde kendi materyal mesela katta aralıklı prelüt gerek olsa o şey aralık gerek olsa bir de metal konstruksiyonu işletiş maksatı muvaffıdır. Bana ahirge peyte prezidentimiz teşebbüsü bilen işlep çıkarış karhanları İngil sanat işlep çıkarış karxanaları köproq qurilyapti. Bir yerde metal konstruksiya, İngil metal konstruksiyalardan faydalanyapti. Mana bu faydalanış davomida o'sha loyiha, o'sha yerda qismlardagi asosiy yuk ko'taruvchi qurilmalar İngil o'sha igik metal profillardan foydalangan holda bo'lyapti. Ularning hammasi o'sha loyihaning qanday olib borilishiga va u yerdagi smeta narxining qanday belgilanishiga albatta bog'liq bo'ladi. Hop, şimdi yine bir de katta yeçim var ki, bu uşa kuruluş konstruksiyasını işlep çıkarış ve kuruluş meydanı alıp geliş masalası. Şu ayet, yukarıda ayettim, eğer temir betondan tayyarlangan alohida firmalarımız olsa, bunlar 18-20 tur metre geçe bugün halde, bunun için mahsus teknika gerek, albatta onu işlep, uşa kuruluş meydanı alıp geliş için mahsus teknika ve albatta orqa oldan sopravoj diniye yo'lga albatta orqa oldan gayi xodimlarning boyagi yordamida olib kelinishiga majbur bo'lamiz. Endi metal konstruksiya desa bu narsa e'tiborga olinadiki, biz buni alohida-alohida atsek-atsek tayyorlab, to'g'ridan-to'g'ri qurilish maydonida yig'ishimiz mumkin. Shuni bilan boyagi metal konstruksiya yana bir afzalligi mana bu yerda ko'rinadi va loyihalashda ham mana bu juda qo'l keladi. Ish hujjatlariga metal konstruksiyalar, ish chizmalari va murakkab tugunlarning detallar chizmalari alohida kiritiladi. Ana endi metal konstruksiyaning qanaqangi qurilmalari tayyorlanyapti ish chizmalarida va ularning tugunlarida qanday yechimlar bor. Bu narsa albatta alohida e'tiborga olinishi kerak. Metal qurilmali loyihaning ishchi loyihasiga quyidagi materiallar kelishi kerak. Birinchi tushuntirish xati. Ana endi tushuntirish xati deganda o'sha bino nechta prolyotdan, oraliqdan iborat, binoning uzunligi, qurilish maydonining boyagi geologik razvedkadan keyingi holati, yer tarkibi hamma-hammasi e'tiborga olingan holda yoziladi.
Ana endi binonun balandligi albatta qo'ldan o'sha yuk ko'tarish qurilma ustigacha yoki tombeqmanning ustigacha bo'lgan balandlik hammasi o'sha tushuntirish xatida beriladi. Endi keyingisi bino sinishiga ta'sir etayotgan yuklar. Bu albatta joy sharoitidan kelib chiqib, qor yuki, shamol yuki, bayaga agar sinch bo'lsa unga devorlardan tushadigan yuklar, tombeqmadan tushadigan yuklar, fermadan keyin ustunga uzatiladigan yuklar va ichkaridagi texnologik jarayon hisobiga hosil bo'ladigan ko'prikli krandan yoki osma kranlardan tushadigan yuklarning hammasi albatta e'tiborga olinishi shart. Binoning tarixi uning plan ko'rinishi. Plan ko'rinishi albatta bu bizda yangi ishlab chiqarish korxonalarida ham turar joy binolarini loyihalashda ham biz bilamiz bu eshik yoki deraza romlarining pastki qismigacha bo'lgan masofada qo'ldan 1 metrgacha bo'lgan balandlikdagi gorizontal qirqim hisobiga olinadi va shu hisobiga loyihalanadi. Ana endi ishlab chiqarish korxonalarining loyihalashda ham bu narsa e'tiborga olinishi kerak. Konstruksiyani joylashish albatta o'qlar bo'yicha bo'ylama gorizontal o'qlar bo'yicha e'tiborga olinadi. Ularning joylashishi o'sha albatta bu yerda ham biz arxitektura qoidalaridan kechmagan holda nullik bog'lanish, 500lik bog'lanish va 250lik o'qlar bilan boyagi ustunlar oro bog'lanishini e'tiborga olishimiz kerak. Elementlar hisobi bu o'sha yuk ko'tarish elementlarining qanaqangi yuklar ostida ishlashi hisobga keltiriladi va ularning qon narxi qanchalik bo'ladi. Xo'p, biriktirilgan joyi tugunlari bu alohida yechim topadi. Metal qismi bo'yicha to'rt tafsil ro'yxati bu alohida yechim bo'ladi. Metalning qanchalik sarfligi sarf qilinishi bo'yagi xulosalanadi. Keyingi qism bizda grafika qismi qanday bajariladi? Loyihalash ana loyihaning chizma qismi tarkibiga grafika qismi bino hajmi, rejavi yechimlari xarakterli holda bino tarixi va kerakli bo'ylama ko'ndalang qismlari to'lig'icha kiradi. Buni biz albatta siz bilan loyihalash ishlarini bajarishda ham, kurs loyihalarini bajarishda ham to'lig'icha qarab o'tamiz. Boyagi bo'ylama qirqim, ko'ndalang qirqim nima ekanliklarini siz arxitekturadan fandan kurs loyihalarini topshirganingizda tushunasiz. Bo'ylama qirqim bo'yicha bo'lgan loyihalarimizda biz endi ishlab chiqarish korxonasini loyihalaganimiz uchun bu yerda albatta ustunlararo masofalarga to'liq e'tibor qilamiz. Xo'p, ularni joylashishiga, ularning orasidagi bog'larga, boyagi planda ham bu narsalarning ko'rsatilishiga alohida e'tibor beramiz. Alohida hollarda o'quv jarayoni davomida loyihalashda qurilish jarayoni yechimida rejaga va qirqimning alohida qismlariga qo'shishga hamda qurilma va masoflarning majmuaviy jadvalini kirishga to'g'ri keladi. Xo'p. Bu endi nima? Mahsulotlarning majmuaviy jadvali deganda bu albatta o'sha spesifikatsiya degan narsa. Shu yerda metaldan ketayotgan materiallarning har biri raqamlanib, ularning keyin qanchalik ketishi va oxirida metalning o'sha loyiha bo'yicha necha tonna sarf bo'lishi alohida hisobga olinadi. Qurilishga taalluqli bo'lmagan oliy o'quv yurtlarida bitirib malaka ishlarini bajarishda reja va qirqimlar birgalikda bajarilishi mumkin. Bino rejasi butunligicha birga 100-200 masshtabda albatta bino o'lchamlariga mos holda va loyihalashning murakkablik darajasiga mos holda to'liqcha bajariladi. Bino rejasi yotiq qirqim tekisligida olinadi. Bu holda devor balandligining boya yuqorida aytganimdek oyna romlari osti balandlikda qirqib boriladi va eshik deraza rom o'rinlarida to'liqcha o'z aksini topadi. Buni biz o'zimizni loyihalash ishlarimizda ko'ramiz. Bino rejasini sxematik ko'rinishini o'qituvchilarning o'zaro kesishi tariqasida ko'rish mumkin. Qachonki ustunlar kesish nuqtalarida o'z aksini topadi. Bu kesish nuqtalarida ustunlarning o'rni ko'rsatiladi. Ko'p qavatli binolarni loyihalashda har bir qavat alohida, har bir qavat pol yuzasi balandligi ko'rsatkichi bilan ishlanadi. Bu paytda biz albatta boyagi
loyihaning yetakchilari bir xilligi degan tushunchaga, tipovoy loyiha degan tushunchaga e'tibor qilamiz. Qirqimlar o'ylama ko'ndalang qirqimlar 1:50, 1:100 masshtab tashlanadi. O'ylama qirqimlarda ustunlar aro bir xillik bo'lgan hollarda qirqim bilan ko'rsatishga yo'l qo'yiladi. Qirqimlar loyihada arab raqamlari ko'rsatiladi. 1, 2, 2, 3, 3 va hokazo. Endi detallar alohida ishlangan paytda albatta 1:20, 1:50 masshtabda, qirqim detallari esa alohida 1:10, 1:20 masshtabda ishlanadi. Bu tugunlarning ishlanish holatlari bo'ladi. Undan keyin loyiha grafik qismi bajarilishda grafika standart shartlariga e'tibor qaratish shart. Qurilish qurilmalari materiallari majmui jamlanma jadvali materiallariga turiga bog'liq holda ketadi. Bu yerda endi qancha miqdor saflangani hammasi o'sha jadvallarda to'liqcha ko'rsatiladi. Tushuntirish xati, tushuntirish yozuvlarida nimalarga e'tibor berish kerak? Birinchi tushuntirish yozuvi quyidagi o'rinlarda bor. Loyiha qurilish chizmasini belgilovchi asosiy ko'rsatkichlar. O'sha boyagi qurilish rayonining o'rni, bu yerdagi aniqlangan geologik belgilar hammasi e'tiborga olingan bo'lishi kerak. Ikkinchi binoning sanitar, texnik va arxitektural qurilmaviy yechimi albatta e'tiborga olinishi kerak. Bu yerda biz ekologik holatni ham e'tiborga olgan holda nom loyihalashimiz kerak va buyagi shamol yo'nalishi yerda sanitar texnik holat deganda albatta e'tiborga olinishi kerak va bu arxitekturaviy yechimga ta'sir etmagan holda bajarilishi kerak. Keyingisi maishiy binolar, maishiy ma'muriy binolar bular qanchalik binoga joylashadi. Masalan, pristroyniy degan joyi bor, oddiy настоящий, внутренний здание. Mana shunda 3 holati borki, bu binoga yopishtirilgan holatda, binodan alohida joylashgan holatda bo'lishi mumkin va bino ichida joylashgan bo'lishi mumkin. Bular hammasi o'sha maishiy binolarning keyingi ichki yechimlari e'tiborga olinadi. O'sha ishlab chiqarish korxonalari, zavod, fabrikalar bo'lgan holda, u yerda ishchilarning soniga bog'liq holda, voyaga sanitar, texnik jihozlar qo'yilishi hammasi e'tiborga olinadi. Albatta. Ana endi 4-chi holat bu texnik iqtisodiy yechim. Bu agar qurilayotgan binoning qanchalik iqtisodiy ko'rsatkichlar bilan loyihalangani hisob bo'ladi. Xo'p. Agarda qurilayotgan binomiz bir necha binolardan iborat bo'lsa, binolarning har biriga tushuntirish xati alohida loyihalanadi. Va agar aksincha loyihalangan qism bino bir qismdan iborat bo'lsa, oraliq qism. Bu tushuntirish xatida aniq ko'rsatilishi kerak. Bu endi o'z-o'zidan tushunarli holat bo'ladi. Bu yerda savol qo'yish mumkin emas o'g'illar. Shu bilan bugungi loyihalashga degan mavzumuzdagi ma'ruzamizni yakunlaymiz.